Unaqa qilmay qo'ya qolinglar. Yo'q, hayron bo'lishadi, boshqacha bola, shunda olib kirib bermaymiz. G'alati bo'ladi, bor o'zi нормальный otlarni yozib qo'yishgan, o'zi ko'rib. Va o'qimanglar, tushunmanglar, съёмка deymizda, beramiz, zo'r chiqadi. Shunaqa. Точно mi? Mhm. Bo'pti. Xullas, umra reklamamiz bor. O'shanga tushib berishinglar kerak. Ikkalanglar ham tushib berasizlar. Madina opam kelib, bularga, короче, umra anaqa sertifikatini beradilarda. Sertifikatini bersalar, sizlar xursand bo'lib, "Rahmat, qizim" deb berasizlar. Bo'ptimi? Anaqa qilib qo'ymang, uyaltirib qo'ymang. Zo'r chiqsin bitta kadrda. Siz olib boring, Sardor aka. Bo'ldi, aka. Madina opa, turing. Man ungacha bitta uxlab turaman, ovqat, hop. Ha. Shu yerdan kerak. Ha, Bor? Qaynor olgan. Bormi, Sardor aka? Bor. Давай, bosing. Hali metodikamda. Bormi? Давай. Ada, oyi, sizlarga umraga sertifikat. Mana shu oy ketasizlar, xudo xohlasa. Voy, joningiz topsin, voy xudoyim, man rostdan ketyapmanmi? Voy, mani ismim-ku. Yo, bu просто ishonchli chiqish uchun ikkalanglarni otinglarni yozib qo'ydi. Tushunyapsizmi? Mirzayev Omonilla. Bularniki ham shunaqa-yu, mana Mirzayev Omon. Ishonchli bo'lish uchun qildikda. Aytib qo'ya qolinglar. Ha? Xullascha, umraga ketyapsizlar, xudo xohlasa. Umraga borib kelasizlar. Maza qilib. Baraka top, qizim. Xullas, qizinglar sizlar uchun syurpriz qilib, umraga ikkita bilet oldi sizlarga. Umraga borib aylanib kelasizlar. Qizinglarni duo qilib qo'yasizlar. Bitta qiz bo'lsa shunchalik bo'lishi kerak ekanda, qarang. Hozir съёмка mi, bolam, yo rostdan aytyapsanmi? Rostdan ketasizlar. Voy, o'zim haligidek qizimdan. Baraka top, qizim. Umraga borib maza qilib kelasizlar. Voy, Inshaalloh. Sizlarni ham tan joninglar sog' bo'lsin, shunchalik yuttirganingiz bolalaringlar sog' bo'lsin. Mehribonim onam, beozorim onam.